Kılıçını kayırdı sosu bulardı. Hiç kaysı bir jitir kılıçımı sotu olmaz mı ki? Tizro gayette kuruluştu. Boşluğa kolu elek. Doğrusu John gidip gitti. O kameraya koymuş. O hamelege salam dostlar. Sıla bayan bir simsi dostlarım. O anı narsı başı galat kurnarken orada dostlarım. Karılı dostlarım. Ben bugün hama pulumu sarfladım. Ve ayvette bitti usta çakırken ben. Ve bana bu yurge katokon. Ma etken narsanın kuruşunu ıltımız kılgen man hozir bo'lmasa bu okey bilan gaplashib ko'ramiz. Okey qalaysiz? Qulich qalay ketot hammasi shu ketotmi? Nima deysiz shu vaqtda o'zingiz bildiring. Hozircha yaxshi hammasi, ammo bizda kerakli resurslar yetmayapti. Uni kim qoplaydi? Resurs yetmayapti osmi? Okey. Eng yomon ko'rgan so'zim shu edi. To'g'risi, resurslari bo'pti, men hal qilaman qanday qilib pul topib bo'lsa ham yetmadi deng resurslar. Ha, resurslarimiz yetmay qoldi. Okey. Dostlar, nima deyapti bu endi? Mashita borku, lekin do'stlar qishlog'imizda ancha buncha pulimni ketkizdi mana shu qishloq uchun. Lekin merda hali ham merlik huquqini menga berishmadi. Endi qanday pul topsam ekan? O'ylab ko'rish kerak. Mol bor ekan, buni ko'rish kerak bo'ladi, chunki hech nimaga pulim qolmadi, chunki hamma pulimni qurilishga sarflab yubordim, do'stlar. Meni fikrimcha do'stlar, bizda bank bor. Nima deb o'ylaysizlar do'stlar? Bankni o'mara olamizmi? To'xtanglar do'stlar. Nima qilib bo'lsa ham bankni o'marish kerak. Sababi do'stlar, u yerda yaxshigina boyliklar sayqa qilinadi. Xo'sh, bo'lmasa men hozir yaxshilab bankni ko'zdan kechirib chiqishim kerak. To'g'ri gapiradigan bo'lsam, agar xato qilmagan bo'lsam. Xo'sh, bular bilan gaplashmaymiz, chunki biz bularni o'rlaymiz. Oynadan kiramiz. Xo'sh, ichkari tipa biz hozir do'stlar sekin gapiraman. Xuddi biz hozir bu yerda o'g'irlaganmiz, shunchaki kirgan bo'lamiz. Xo'sh, tipa do'stlar telefonda gaplashayotgandek bo'lib turamiz, deychi o'zlami? Do'stlar ko'rganingizdek o'zingizcha kuchli emas, ammo yaxshigina himoyasi bor bu bankni, do'stlar. Mana bu ichkariga musurlan ichkari. Karachi, do'stlar, xo'sh, o'g'irlik qilishdan oldin yaxshilab reja tuzish kerak deganlarda reja qilishni boshlaymiz. Bo'lmasam qayerdan nima qilishni hozir men sizga tushuntirib beraman qilich orqali. Bo'lmasa mana shu gulni tagidan ko'rlaymiz va mana shu yerdan olib kelib bitta ichkariga olib o'tsak yoki ikkita. Karachi, bu yerda adashmasam boylik saqlanadi edi. Hozir men ichkariga kirib sizlarga batafsil hammasini ko'rsatib berishga harakat qilaman. Oho, sekin. Xo'y, salom akalar, qalaysizlar? Yo, men narsa kerak emas. Okey, qarayman, men ichkaridan o'zimni xazinamni olg'onchidim, maylimi? O'tsam. Oha, agar rostdan o'zingizni xazinangiz bormi, chiqib ichkarida? Ha, bor albatta xazinam. Mayli, nima o'ynaysiz, aka? Minecraftingiz bormi? Ha, Minecraft bor, bo'pti, karachi. Bo'pti bo'lsa, karachi, do'stlar, qaranglar, hozir ichkariga sekin kiramiz va bu yerda hozir sekin bu yerda ko'rishimiz kerak. O'ylaymanki, bizga hech kim qaramayapti. Bu yerlar deyarli bo'm-bo'sh, do'stlar, ichkariga video kameralar bor ekan. Ana, mana shu yerdan sekin tipa mamni ochib turgandek bo'lamiz. Hozir o'g'irlasak bilib qolishi mumkin. Shuning uchun sekin o'zimizda shubhali tutmaslikka harakat qilishimiz kerak. Sekin ko'chib turaman. Mana shu yerdan biz teshib chiqishimiz kerak yoki mana shu tomonlardan va birdaniga kamerani olib tashlashimiz kerak. O'ylaymanki, yaxshigina narsalar bor ekan. Xo'sh. Okey bo'ldi, hamma narsam ko'rib bo'ldim. Menga ruxsatmi? Oha, ketavering. Ishni olmadingiz degan umiddaman. Baribir sizni tashqariga chiqishni tekshirishadi. Yo'q, men unaqa o'g'irlik qilishi anaqam yo'q. Karachi, do'stlar, to'g'risi. Tak. Okey, qarang, yana bitta gapdi, do'stlar. Okey, bu yoq. Mana. Okey, qarang, menga qarang-da siz. Nima deb o'ylaysiz? Bu bankda qancha pul bor? Shunchaki qiziqishga so'rayman, axir noto'g'ri tushunmang. Shunchaki qiziqishga so'radim, aytgancha noto'g'ri tushunish yo'q bo'lsin faqat. Bilmadim to'g'risi, lekin savoling shubhali, mayli, ishondim. Bo'pti, aka, to'g'risi noto'g'ri tushunmay lekin. Do'stlar, ko'rdinglarmi, gap bilan chalg'itib uni shkafidagi video kameralardan olib oldim. Hozir do'stlar, birinchi kamera. Nega kameralar ishlamayapti? Ya, kameralar umuman ishlamayapti. Xo'sh, do'stlar, to'xtalar, kamerani ulab chiqish kerakmikin yoki? Yo'q.
Dostlar antena yok benimce dostlar. Oyleman ki antena yok. Hop mayli lekin video kameraning bu narsasi menga az qotib qoladi degan umiddaman. Mayli uyga bora qolayman hozir reja tuzaman. Demayarli u yerdan ko'rlashsak, bu yerda hech nima yo'q. Kelin mana shuni mashaqqa qilib qo'yaylik. Hop, bo'lmasa men hozir o'zimni bu kimniki bolalar? Mayli kiyib ko'raramiz. O, menga juda ham yarashdi degan umiddaman. Mana qay kras hech kim bilmaydi. Xo'p, bu yerda hech nima yo'q. Bo'pti, men instrumentlarimni tayyorlashni boshlaydim. Instrumentlarim qayerda edi? To'tani bir yerdan olib turaman, hozir berib qo'yuvdim, hozir olib keladimi? Ya, do'stlar, men hammasini tayyorlab qo'yganman. Hozir shubhali ko'rmaslik uchun mana shu yerga o'tirib oldim. Maskachani ham yechib oldim. Hozir endi biz do'stlar o'ylaymanki, ichkariga hujum qila olamiz. Xo'p, men sekin borib kelaychi. Ichkarida eng qizig'i nimalar bor ekan? O'ylaymanki, ichkarida yana bitta Lamborghini ola olamiz degan umiddaman. Atakala Lamborghini mashinalardan to'yib ketdim do'stlar. Hamma mashinalar qatta deb o'ylasanglar shaharga borib qo'yaman sotishga. Afsuski ularni narxiga ko'pchilik ularni narxini qimmatligini bilgan holda ularni sotib olgani pul yetmayapti. Shu sababdan hozir menda pul yo'q. Lekin mana mashinalar u yerda. Xo'p, mashinalar bu yoqqa olib kelib qo'ysam foydasi yo'q. Baribir unga benzin qo'yish kerak. Shuning uchun sotish uchun qo'yib qo'yganman, lekin xaridor haligacha topilgani yo'q. Xo'p, do'stlar, mana shu yerda sekin o'zimizga qazib qo'ysak, menimcha xato bo'lmaydi deb o'ylayman. Xo'sh, tushunarli. Deyarli kech ham bo'lib qolibdi. Men hozir ozgincha yotib dam olib olaman va kechasi yo'lga tushamiz, to'g'risi. Rostdan ham uyqum kelishni boshladi negadir. Xo'p, men ichkariga kirib ozgincha dam olib olmasam bo'lmaydi. Tura bo'ldi, ko'p yotardim do'stlar. E'tibor berayotgan bo'lsanglar, oy endi chiqishni boshladi. Bu degani tun bo'ldi degani do'stlar, hozir mana ko'rasizlar. Sekin tashqariga chiqamiz. O'ylaymanki, hamma jetchilar uji uyda. Ha, aytganimda, aynan u yerda bitta jetchil tashqarida ekan. Mayli do'stlar, biz sekin bo'lmasa maskani kiyib olamiz va bizni hech kim tanimaydi deb o'ylayman. Xo'p, mana bu qashaqni kimdir olib qo'yishadi, jonga tegib ketdi. Xo'p, mayli. Sekin mana bu yerda bizni kovlagan joyimiz bor edi, ana shu yerga sekin tushaman. Xo'sh, ajoyib. Xo'p, mana bu yerdan o'zimga yo'lak qilib qo'yaman. Xo'p, mayli, e'tibor bermaymiz chunki bizga hozir boshqa narsa kerak. Xo'p, kovlashni boshlaymiz ichkariga qarab chunki hozir bizga juda ham ko'p pul kelishi kutilmoqda. O'shaning uchun ichkariga qarab kovlashni boshlayman. O! Do'stlar, biz o'zimizga kerakli bo'lgan joyni topdik. Menimcha o'zimizga kerakli bo'lgan joyni topdik deb o'ylayman. Sekin tepaga qarab. Xo'sh. O'ylaganimdek do'stlar, kamerani tayinamiz do'stlar, hozir bizda oxirgi imkon yo qamalamiz yoki buzila qol. Buzilmayapti do'stlar, kelinglar kamerani yo'lini shunchaki to'sib qo'yishni maslahat beraman. Do'stlar, bo'ldi, kamerani yo'lini to'sib qo'ydik. Lekin kamera buzilmadi, juda ham mustahkam qo'yilgan ekan. Men uni ko'zini yoritib turaman va u hozir meni ko'rishi qiyin bo'ladi. Xo'p, mana bu yerdagi barcha lootni olishni boshlaymiz. Xo'p, bularda barchasi bizga kerak, barchasini sotamiz. Qishloq uchun sof foyda olib kelmoqdaman. Buni inobatga olib qo'yinglar do'stlar. Qishloq uchun barchasi qishloq uchun qilmoqdaman. Qishloqni o'marib qishloqqa pul tikish bu qanchalik ahmoqlik? Do'stlar, mayli. Xo'sh, mana bularda barchasi kerak. Mana bu pullarni barchasi. Pullarning barchasi menga az qotib qoladi degan umiddaman. Juda ham ahmoqlikning eng yuqori darajasini qilmoqdaman. Mayli lekin. Xo'p, mana bu yerda boltalar, ajoyib lootlar topyapman do'stlar, lekin juda ham xursandman. Buning uchun kanalga obuna bo'lishni unutmanglar. Amin. Bo'ldi do'stlar, yetadi menimcha. Bo'ldi. Mana menga unaqa ko'p narsa kerak emas. Siz bamro. Kelinglar do'stlar, bu yoqlarni ham buzib tashlaymiz. Hop, buzib tashlayman, berlarni buzib tashlaymiz do'stlar. Shu tobi hech kim bizni bilmasin va hamma yoqda buzib ketganimizni bilsin. Hop, tez mana burda olamiz. Xo'p, mana buni ham buzib tashlaymiz. Bo'ldi, qoch! To'xtanglar do'stlar, mana bu narsani. Bu tez qochish kerak. Butun bankni portlatib yubordim. Voy, ovozi kelishi boshladi, qanaqa uydiruvchi. Tez mana mashinaga o'tirib zora bo'lib turishim kerak, keyin kelaman. Mashinaga o'tiray, tupoymisan sen. Ey, rulli yashira, haydashim kerak do'stlar. O'ylaymanki, meni hech kim bilmaydi. Qanchadir vaqtga men boshqa qishloqqa borib tura qolaman. Do'stlar, bo'pti, men hozir qaysi tarafga qaytsam ekan?
Qaysi qishloqqa borsam ekan? Mayli, narki qishloqqa borishim kerak, chunki bu qishloq hozircha remont bo'lyapti. Yomg'ir ham yog'ib yubordi. Eh xudoy, mayli mana bu tomonga yo'l olishim kerak, chunki nariyoqdagi qishloq hali remont bo'lmagan. Xo'p, men bu yoqqa qarab ketdim. Voy, tezroq, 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 tezroq. Ah, ay.